тебе лечу, я лечу. Я заноза и не то. Никому я не прощу. Ду-ду-ду-ду, сторонитесь, заноза, берегитесь. Ду-ду-ду-ду, я лечу, иду. Знаете, грусти злой. Я не знаю никакой. Я как пташка день детской. Распеваю над землей. Ты мне дорог, верный руль. Мне с тобой благодать. Пусть тебе вот жениха. Но никак не сыскать. Ду-ду-ду-ду, сторонитесь, заноза, берегитесь. Ду-ду-ду-ду, я лечу, иду. Эй, тбилисский ветерок. Будем вместе петь меня. Дай занозы звать меня. Пусть боятся, как огня. Xo'sh, o'zing kim bo'lasan? Shaxsiy mashinaning shofirisan. Bilasanmi? Shaxsiy. Stress boshqaruvchisining mashinasidan haydaldingmi? Qurilish boshlig'ining mashinasidan ham bo'shalding? Qani aytchi, maylisda tanqid qilishni senga kim qo'yibdi? Yana kimni? O'z boshlig'ingni bunda qo'y. Olib yuradigan odamingni bilginda. U birda yo'l chiqding. O'larda o'jarsan. Shu bilan seni 3-mashinaga ko'chirishim. Kecha bo'lsa Androvolada yurishdi baba. Nima deydi? To'xtasachi. Sendan shikoyat qildi. Agar u ham bo'shatib qo'ysa, qayerga joylayman? Qayerga? Boshqa mashina qolmadi, hammasini bir haydab chiqding. Endi bo'lsa ketaman ana. Ketib bo'psan. Jonga tegdi xodimlarning bozoriga, sartaroshxonaga, magazinga olib borishim jonimga tegdi. Bo'shatib qo'ya qolana. Bo'shatib qo'ya qol. Ha. Xo'sh, qayerga borasan? Ketaman emish. Kim senga javob beradi? Xo'sh. Buram, ko'ryapsanmi? Liya. Sendan iltimos qilaman, sal o'zing tutib yur. Запомни, мой дружок, не весенний распустившийся цветок, что горит и манит ярким лепестком, и сорвать, что так легко. Знай, любовь сама приходит так сама с собой. Помни это, помни, милый мой. У красавиц тайных много есть шипов, ты не трать на них излишних сил и слов. Знай, покою тратишь сердце своего, не добьешься ничего. Знай, любовь сама уходит так сама с собой. Помни, милый мой. Hadi, kim bo'ling? Hozir o'chir. Bade hozir qolishdan keyin bo'ladi. Qani ruxsat eting? Bitta normalari ushlab turadi ko'pmi? Bir minutga. Hop. Shunday bo'p, marhamat. Men bo'lsam kecha shularni deb falokatga yo'liqay dedim. Xo'sh. Tog'li ko'chadan tushib kelayotgan edim. Tezligim 60 kilometr. Bunda qarasam mushuk. Qorami? Qora kuyani o'zi. Tormozni bosib qoldim u. Ag'darishim sal qoldi. La'nati mushuk bo'lsa ko'chaning o'rtasida turib olib iljayadi. Biron mashina o'tib qolardi kutib turdim. Film qilibsan-da? Albatta-da. Lekin hech kimni qorasi ko'rinmadi. Men bo'lsam boshlig'imning uyiga tez yetib borishim kerak edi. Nima qilish kerak? Orqamga qaytib tor ko'cha bilan ketdim. Tentak ekansan. Bunday vaqtda kepkangni soyabonni mana bunday aylantirib o'tib keta berish kerak edi. Bundaymi? Shunday. Yaxshi, juda yaxshi aytaman. Liya, tabriklayman. Seni ro'yxatga qo'shib qo'yishibdi. Qanaqa ro'yxat? Yangi binodan uy olasan. Yangi binodan? Ha-da? Rostdanmi? Qo'y, meni xursand qilding-ku. Meni nimam gap? Shuncha yildan beri ishlayman. Gap unda emas. Buning baxt kulgan, eski uyi buziladigan. Unday bo'lsa meni ham uyimni buzsinlar. Hech qisi yo'q, senga nima berishadi? Yigitlar joyiga kelin bo'lsa o'zim ham uylanar edim. Qani jo'naylar, vaqt bo'ldi.
Men sendan garajning mudiri emas, o'rtog'ing sifatida iltimos qilaman. Sal o'zing kiyib yur. Ha? Yaxshi. Ты мой ветерок, ветерок, песня я к тебе лечу, я лечу. Я заноса и не шо, никому я не прощу, не прощу. Ду-ду-ду-ду, сторонитесь, заноза, берегитесь, ду-ду-ду-ду. Я лечу, иду, знаете, грусти злой. Я не знаю никакой. Я как пташка день детской, распеваю над землей. Ты мне дорог, верный руль, мне с тобой благодать. Вот тебе вот жениха, но никак не сыскать. Ду-ду-ду-ду, сторонитесь, заноза, берегитесь, ду-ду-ду-ду. Я лечу, иду, Тбилисский ветерок, будем вместе петь меня. Знай, заноза, звать меня, пусть поется, как огня. Iya! İşler qalay? Juda yaxshi sochim olmaydi. Qachon sochingni jingalay qilamiz? Voy, gapingizni qarang-ku. Voy shayton qizi, seni qarabdim. Ketob, qizlar! Tezroq qurilishni tamomlanglar. Menga uy kerak. Oyijon! Voy! Hali nima salom bo'ldi? Meni ro'yxatga kiritishibdi. Qanaqa ro'yxat? Yaqinda sizga yangi uy berishadi. Yangi uy sizlar? Yangi uy binoda. Yangi uyda body o'tirmaysiz. Hamma yoq chip-chini toza. Voy, kech qolmadi. Jiddiy qilib yuboradi. Shoshma hay shayton. Ehtiyot bo'lib yur bolam. Jonginam, senga ko'proq piyoda yurish kerak. O'zingni ehtiyot qilgin deyman-da. To'g'ri aytasan. Qara, bugungi ochiq havodan foydalanishing kerak. Meni ishim boshimni oshiyotibdi. Lekin meniki ham oz emasdi, jonim. Piyoda yurgan ma'qul, jonim piyoda. Bozorga borishim kerak bir. Sartaroshxonaga 2, mashinachi oldiga borishim zarur 3. Axir sen o'z xotinchang chiroyli bo'lishini istaysan. Bara xolam ham ko'rishim kerak. Axir u seni xolang. Bormasam ham bo'laveradi. Xolamnikiga borishing kerak. Demak, kelishdikmi? Kelishdik. Hozir chiqaman dedim, hozir. Qo'zichog'im, biz qachon zinda yuradigan bo'lamiz? Natalichka mazza qilib zinda yuribdi. Lamara, hatto Sisil ham, menchi. Yaqinda olamiz. Olamiz. Havo juda yaxshi. Piyoda keta qolganim ma'qul. Sizga xalaqit qilmadimi, Jongina? Men mashinada yurishni juda yaxshi ko'raman. Mashina haydashni o'rganishga o'zlarda ish qilyapman. Sizni kim o'rgatgan, Jongina? Dadam. Shuning uchun yaxshi haydar ekansiz-da. Qurilish texnikasi va arxitektura o'qiysizmi? Maqtashga arziydi. Men ham o'qirdim-ku, lekin oilam. To'g'ri, meni ajoyib erim bor. O'zi ham azamat fisko'rach. Sizlardan oldin kimni olib yurardingiz, jon? Qurilish kontorasi boshlig'ini. Nega tashlab ketdingiz? Xotini rashk qilib qoldi. Voy, shunday deng. Siz shunaqa rashk qiladimi? Mushik, to'xtating deyapman. Yaxshiyam ko'rib qolganim. To'xtab turish kerak. Boshqalar o'tib ketsin. Kutib nima qilamiz? Men o'tish yo'lini bilaman. Bunday qilish kerak. Rostdanmi? Hada? Men ham shunday qilayman. Ha. Ana endi to'g'rilasak bo'ladi. Shundaymi? Kep qoling, kognitiv tarvizlari olib qoling. Kep qoling, tarvizlar. Niye? Jongina, xizmat emas, do'stlik
ko'p hurmatli, marhamat qilib qarashib yuboring. Ishlang. Muhrang bodringlari, kep qoling! Muhrang bodringlardan olib qoling! Buvisi, jongilam. Mana shu tovuqning yangi tuxumi. Qani yangi tuxum bu palaqda Palaqda deydi. Ko'raylik-chi. Palaqda. Sen o'zing palaqda. Ha. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Ko'ringchi hidlab. Yangi tuxum. Shu yangimi? Shu yangi. Yangi. Siz ko'ringchi, siz Yangi. ko'ring. Yangi. Ikkinchisini ko'ramiz hozir. O nima qilyapsan? Nima qilyapsan deyman. Nima qilyapsan? Tuxumlarni sindiryapsan-ku. O qo'lingni. Hay. Ovoz Shu qilib ham qo'y, tuxum keling, bo'ptimi? Qaranglar, ha? O hamma Shu ham tuxumni qachon qilding-ku? Hammasi Pulini palaqda so'rayman o'zing sendan. ko'rmayapsanmi? Nima Ko'ryapsanmi o'zing? Qo'lingni tortdingman. Qo'lingni tortdingman. Yer yutursa o'lagan. Hamma qarsa aldiysan sen yer yutursa. Qo'yvoringlar, men o'tib ketayin. Nimaga qo'yding? U bilan tenglashmang, yaxshisi ketaylik. Axir bu meni shoferim-ku. Sizni shofiringiz? Ha-da, Tabriklayman. Iya, nima qilyapsiz bu yerda? Ketaylik. Siz nima ishingiz bor? Nima ishi bor? Nega ishim bo'lmasin? Ishim dastyarlik qilib bozorda sumka ko'tarib yurishmi? Har qayerda moshxo'rdaga qatiq buzrabcha. Eringizga ehtiyot bo'ling. Kecha qurilishga borgandim, 4-qavatni ko'tarishyapti. Loyihani o'zgartirdingizmi? Eskizni olib keldim. Minorani olib tashladim. Shu bilan biz 8 xonadan sig'adigan joyga ega bo'ldik. Shoshmang. Biz loyihadan minorani chiqarib tashlaymiz deb kelishgan edik. Men rozilik bergan edim. Siz nima qilib qo'ydingiz? Hech narsa qolmabdi-ku. Naqshband qilib ishlangan frizni olib tashlabsiz. Balkon panjaralarni husnini buzgansiz. Rozetka, kronsteyn, materiallarni olib tashlabsiz. Bu nima? Bunday Andrey Vladimirovich. Tosh juda yaxshi material. Uni bachkalanishtirish yaramaydi. U haddan tashqari arxitektura bezaklariga muhtoj emas. Bilamiz. Bu almisoqdan qolgan gap. Bilamiz va amal qilmaymiz. Nima demoqchi bo'lasiz? Shuni aytmoqchiman. Bordiyu binoni sirtini bezashda qimmatbaho naqshtor xarson o'rniga ancha arzon tushadigan ekler toshini ishlatsak, xonalarda ham jihozlashga yetadigan mablag'larni yanada ancha tejagan bo'lardik deyman. Bo'lmagan gap. Shunday qilinganda uy juda ko'rimsiz bo'lib qoladi. Siz hamma narsani juda bachkanalashtirib yuborgansiz oshnam. Salom Andrey Vladimirovich Stipovoy, loyiha tayyor, qo'l qo'yib bersangiz bas. Ruxsat eting. Garaj. Meni mashinam keldimi? Hali ham qaytmadimi? Hech baloga tushunmayapman. Buni tepasi qayoq, pasti qayoq? Ha, mana bunday ekan. Ha. Mana ko'rib qo'ying. Siz ham tez orada tushkunga tushib qolasiz. Buni sizga nimasi yoqmadi? Juda sodda, arzon va tez. Sizniki esa tushunib bo'lmaydigan, xunuk va qulaysiz chiqqan. Bizga aniq ko'rsatma berilgan hech qanday bezaksiz. Menga qarang yigitcha. Siz avval borib bilib keling, undan keyin gaplashamiz. Hozircha men loyihalash tashkilotini boshlig'i ekanman. Bunday loyihalarni sira tasdiqlamayman. Tushundingizmi? Ha, xo'p. Garaj. Meni mashinam qani? Ehtimol avariyaga uchragandir. Tezda aniqlang. Bilib darhol menga xabar qiling. Go'zal arkadichka. Nima dedilar? Men erim shunday deydi. Arkadichkami? Yaxshi, juda sod. Qiziq. Shunday ajoyib qizda necha yildan beri mana shu yerto'lada o'tirsa. Men shu ko'cha esa menga o'rganib ko'rib ketgan. Kimga kerak bo'lsa topib oladi. Xo'sh, sartarashga nima kerak? Qaychi? Hamda kaypichoqliq. Buni ustiga sizdek arkadichkalar bilan ishimiz bitadi. Men yangi uyda sizning sartaroshxonangiz uchun albatta joy topib berishga harakat qilaman. Chin ko'nglimdan tashakkur. Sesil, senga yoqdimi jonginim? Menga rashqisi begona. Menga esa tanish. Beti qursin. Qizlar! Tezroq bitkazinglar! Menga uy kerak deb aytib
mendan aynitib bo'pti. Xayr, jonginam. O'tiring, men borib qo'yaman. Nima deyapsiz? Sirayam kerak emas. Qayoqlarda yuribsiz, jonginam? Siz balki erimga hozir juda kerakdirsiz. Mana bu yerini men aytganday tuzating. Tushundim. Chizmakashlar oldiga montorni yuboring, chiroq o'chib qoldi. Men shuni tuzatayki, o'chmaydigan bo'ladi. Ha, senmisan shayton qiz? Nima? Lat yedingmi? Nima shovqin? Ha, sizmidingiz? Qayoqlarda yuribsiz? Xotiningizdan so'rang. Nima? Qani, bu yoqqa yuringchi. Menga xotinim telefon qildi. Meni yurak kasalim bor. Yo'q, yurak kasalim. Shu sababli men piyoda yuraman. Trolleybus zinasida-ya. Nima? Garaj. Sendan iltimos qilgandim. Ogohlantirgandim. O'tinib so'rovdim. Yaqinda axir yangi binodan uy olishing kerak. Ro'yxatdan o'chirib tashlasa nima bo'ladi? O'chiraverasiz, mayli. Nima, avariyami? Qora mushuk o'tdi. Bunda aylantirmadingmi? Aylantirdim. Demak, yomon aylantiribsan. Ovozingni o'chir. Qora mushuging ko'rsin, eskilik sarqitib bor jo'na. Xo'sh, endi seni qayerga qo'yaman? Bilmayman. Yaxshi. Endi tashiydigan odaming? Kerak emas, boshqa hech kim tashimayman. Yaxshi sinasolda ishlayman. Afsus. Seni mashinani arxidagi muhazziga yo'q. berib qo'ymoqchi edim. Kimga? Muhazziga. Agar sen xohlasang, mayli. Faqat bilib qo'y. Eng oxirgi marta. Слышишь, сердце бьется радостно, задорно. Души вымазал котенка густо сажей черной. Мяу, мяу, милый котик черный. Мяу, мяу, милый котик черный. Говорят, что черный котик лишь беда приносит. Ну, а ты открыл мне счастье, белый ему приносит. Мяу, мяу, милый котик черный. Мяу, мяу, милый котик черный. О, как раньше я боялась котика чернушки, а теперь к груди прижму я и поглажу ушки. Мяу, милый котик черный. Мяу, мяу, милый котик черный. Мяу. Qayoqqa boramiz? Pashtovoy ko'chasiga, u yerda uy quryapmiz. Bilasizmi qayerda? Men o'shanga yaqin joyda turaman. Soat. Tez yurishni yaxshi ko'raman. Garajga ketaverishingiz mumkin. Men sizni kutib turaman. Yo'q, men bu yerda juda uzoq bo'laman.
Hechqisi yo'q, men qurilishni ko'rmoqchiman. Ha, men sizni bo'lajak quruvchi ekaningizni unutdim. Ha. O'ynashga rosa joy topibsizlar-da. Biz hamisha shu yerda o'ynardik. Bu yer stadion emas, qurilish uchastkasi. 3 yildan beri qurishadi. O'ynaydigan joy ham qolmadi. To'g'ri. Bu meni qo'shnim. Ha, ko'rinib turibdi. Bolalar mashinaga tegmanglar, o'zim kelib aylantiraman. Kelishdikmi? Kelishdik. Mashinangizga qarab turing. Qizlar! Makyoyingni olib keldingmi? Qo'ysalaring-chi. Axir bu bosh arxitektorimiz-ku. Sirtni bezash nima qildiring? Haliyam eskicha turibdi. Hamon qarshilik qilyaptimi? Eshitgisi ham kelmaydi. Chakki. Eflar toshi ham ajoyib material-ku. Ham arzonroq tushadi. Siz qudratga murojaat qilib ko'ring. Ministrga ham. O'ylashimcha, masala bunga borib yetmas. Andrey Vladimirovичni ko'ndirishga o'zim urinib ko'raman. O'zingiz bilasiz. Qani bolalar? To'g'ri, va'da berdingizmi? Ustidan chiqish kerak. Ha? O'tiringlar. Yo'q. Yaxshilab yo'q. Avvalla ketdik. Ana qarang, Andrey Vladimirovich. Mana bolalar, abakizga yordam bering. Majlisga kech qolyapman. Olib borib qo'ying do'stim. Jonim. Majlisga kechikyapman. Qiynab yuborishdi. Ularga eng keragi bu bilan isitish emish. Lift, hojatxona, axlatxona bo'lsa emish. Devorga shkaf qilib berasan emish. Sirtchi, sirti bilan hech kimning ishi yo'q. To'g'ri-da. Nimasi to'g'ri? Nimasi to'g'ri? Xonalarni yaxshi jihozlash kerak. Sirti shart emas. Yo'q. Bu gaplarga sira ham chidab bo'lmaydi. To'xtating mashinani. Yuragim urib, qon bosimim oshib ketdi. Nega axir biz olib borib qo'yamiz? Yo'q. To'xtating. Yaxshisi men piyoda ketaman. Havo yaxshi. Yo'l yurishga nima yetsin? Ertaga nima qilmoqchisiz? Vaqtingiz qalay? Nima edi? Vakaga borardik, yangi uylarni ko'rib kelardik. Mayli. Agar band bo'lmasangiz, ertaga yakshanba. Yo'q, boramiz. Demak, soat 12larda sizni kutaman, maylimi? Nega vohlik aytding? Javob berardim. Yana biron gap bo'ldimi? Yo'q, hozircha yo'q. Uni bozorga boradigan hech kimi yo'q. Nima? U bo'ydoqmi? Ha? Xo'sh, o'zi qalay, a? Nima qalay? Hali umuman-da. Mashinada tez yurishni sevar ekan. Kim?
Arxiv yo'qdir. Bugun kechqurun nima qilmoqchisan? Vaqting bormi? Dars tayyorlayman. Kinoga bormaymizmi? Yo'q, vaqtdan imtihonlar yaqinlashdi. Tayyorlanish kerak albatta. Ertagacha? U ertaga yangi qurilayotgan uylarga borishni so'ragan edi. Ertaga axir yakshanba-ku. Ha, yo'q demadimda. Axir bir joyda uzoqroq ishlashga harakat qilding-ku o'zi. Rost aytasan. Mana nihoyat sen mittiliya meni oldimga kelding. Demak, meni san'atim senga kerak bo'lgan vaqt kelibdi-da. Qani o'tir. Kelasi safar. Kelaqa. Qani uyalma, o'tir, o'tir. Sochim juda ham to'zg'ib ketdi. Ko'ryapman. Hozir hammasini o'rniga tushadi. Unga yoqadigan qilib yaxshilab boplaymiz. Kim ekan u? Qayerda bilay kimga yoqsa-da? Dunyoda muhabbatdan ko'ra yuksak narsa bormi? Muhabbatda shohu gado barobar eshitganmisan? Ha, lekin bu narsaning menga mutlaqo daxli yo'q. Ha? Ha. Xo'sh, endi sochingni nima qilsam ekan? Bizda ikki xil zabibka bor. Biri o'zing uchun, biri uning uchun. Senga qanaqasi kerak? Mengami? O'zim uchun. Salgina uning uchun. Sen uchun qanaqasi kerakligini bilaman. Unga qanaqasi yoqar ekan? Agar dengizchi bo'lsa, unda ta'lim qilamiz. Dengizchi safarga ketayotganida qizni qirg'oqda turishini, shamol uni soch tolimini uchirib o'ynashini yaxshi ko'radi. Xo'sh, demak dengizchi emas ekan. Uchuvchilarga bo'lsa baribir, ularga yuqoridan hech nima ko'rmaydi. Demak, soch silliq bo'lishi kerak. Silliqni yoqtirmayman men. Men ham sizni turibman qizginam. Bordi-yu zootexnik bo'lsa, ular uchun eng yaxshisi 6 oylik muddatga jingalaya qildirishi ma'qul. Garantiyasi bor. Garantiyasi bilan. Yana bir xili qoldi bo'lmasa, shu yoqishi mumkin. Masalan, arxitektorga. Keling, hadeb qidiravermaylik. Sandrom aka, shu aytganingiz bo'la qolsin. Bunisimi? Yaxshi. Mayli, shunisi bo'la qolsin. Qizlar qaralari yangilikliga sartaroshxonaga kelmayapti. Jim. Qo'yavermanglar. Sandrom aka, shoshilyapmiz. Biz ham va'dalashganmiz. Men va'dalashgan emasman. Imtihon topshiraman. Professorga. Sandrom aka, professor yoshmikan? Bo'ldi endi, ishlaring bo'lmasin. Chin qizlar. Nimadan topshirmoqchisan? Qurishdan. Va qurilishda cho'zib yuborishdan. Yamoqchiga olib borsang bo'lmaydimi? Qo'limdan kelgandan keyin olib borib nima qilaman? Qo'limdan keladi emish. Asli o'g'il bola bo'lib tug'ilishing kerak edi. O'g'il bola deysizmi? Ayb o'zingizda. O'ligiday o'jarsanda. Juda soz. Ana endi hamma ish joyida. Vaqtang bilan ketyapsanmi? Yo'q. Muncha uni qiynamasang. Axir o'zini qiynayapti. Aqldan ozdirasan. Oyijon, ehtiyot bo'ling, unday bo'lsa. Dadang seni. Bilaman. Dadam meni o'g'il boladek ko'rardi. Hamma yoq o'zini birga olib borardi. Mana men shofyor bo'lib qoldim. Axir bu ish qizlarga munosibmi? Nimasi yomon? Qizlar yigitlardan kam emas. Mushuk bolani nima qilasan? Baxt keltiradi oyijon, baxt. Ha, qora mushuga? Ha, baxt keltiradi deyishadi. Mana endi aqldan ozdirsang. Только утро нежный, горький тронет нежный небосклон. Веселите предрассветный звон, песен оглашен. Мой пересек ветра, беспрерывная душой. Даже сказки не представить, без великий край родной.
Nima bo'ldi? Nima gap? Qoidani buzdingiz. Shtraf to'lang. Nega endi? Nega shtraf? Marhamat. Rahmat. Kechirasiz. Grajdanin, shtraf to'lang. Eshitmayapman. Shtraf to'lang. Eshitmayapman deyapman-ku. Grajdanin, shtraf to'lang. Qan to'lang-chi. Marhamat. Nima uchun? Signal chaldingiz. Kim chalibdi? Siz chaldingiz. Men chaldim. Siz chaldingiz, Men shtraf chaldim. to'lang. Men chalganim yo'q. Kim chaldi? Hech kim chalgani yo'q. Andro. Nima deysan mo'taloqchim? Mana. Senga aytmovdimmi, uni bo'ydoq arxitektor yoniga o'tkazib bo'lmaydi deb. Men uni bu yerdan ham albatta haydadaman. Albatta. Bu kishi men sizga aytgan Lilamiz. Mashinani xuddi yigitlardek uchiradi. Bu kishi bo'lsa meni qaydag'im, Tamara. Tanishib Tamara, voy, biram ochilib ketibsiz-ki, ajoyib. Esingizdan chiqmasin, soat 6da, funikulyotda. Menga baland minorali uylar juda yoqadi. Ular juda go'zal. Men seni ham uy qurganda minorasi haligi bir pyesada bor edi-ku, esimda yo'q. Qaysi edi? Yodingda bormi, jongina? Ibsenning qurilishi solsasi. Ha, Ibsen asari. U juda baland. Juda ham baland minora qurgandi. Qiz esa pastdan turib qarardi. Keyin ular uylanishadi. Voy! Uylanishmaydi. Nega endi uylanishmas ekan? Solis minoradan yiqilib halok bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Lekin sen jonim halok bo'lmaysan-a? Jonim, yur ovqat qilaylik, qornim ochib ketdi. Mayli. Qani bizdan yurmaysiz. Rahmat, meni kutishyapti. Agar kutishayotgan bo'lsa, mayli. Shuning uchun prichaskangiz bugun ajoyib ekan-da. Usta kim o'zi? Sandrom aka. Ertagayoq meni uni oldiga olib borasiz.
Tamara. Ha. Bu ki, o bilan birga o'qigansiz. Shunga tegmoqchi. Ha, daromadi zo'r. Bosh arxitektor. Mashinasi bor. Yaqinda yangi uy olmoqchi. Yomon emas. Ha, yo'qqa. Qanday kutilmagan quvonchli uchrashuv. Salomatsiz. Biram mos tushibsizlarki. Ana to'y bo'ladi. Xotinlar, xotinlar. Xo'sh, bizga 4 ta haligi cho'chqa Qani menga berchi, cho'chqa bolasi mumkin emas. Bugun savdovatlar qatnaydigan kun. Axir bu bo'sh ya. Gapirma. Liya. Sen u bilan shuncha uzoq yurding. Yurganim bilan nima bo'pti? O'z qaylig'ini sayr qildirdi. Qaylig'ini? Ha. Men juda xursandman. Men ham ertaga uni sartaroshxonaga olib boraman. Shundaymi? Shunday. Xo'sh, oilaviy hayotni chiroyli qilib qura olish ham bu katta san'at. Do'stlar, sizlarga baxt tilayman, saodat tilayman. Rahmat. Qani turmaysizlarmi? Turinglar. Tur, jonim tansa qilaylik. Men bilmayman. Iltimos qilaman. Tur endi, jonim, azizim, tura qol. Bilmayman. Voy, tursan-chi endi. Bilmayman, oyoqlaringni bosib tashlang. Voy, nega endi shu paytgacha tansani o'rganmading? Tur endi. Yo'q. Ruxsat eting. Janim chiqyapti. Nega? Axir sen yerga tegyapsan-ku. Faqat tabriklashgina qoldi xolos. Ammo bu ikkimizni do'st bo'lib qolishimiz uchun xalal bermaydi. Nega u ta'sir tushmayapti? A? Men faqat sen bilan tansa tushaman. Liya. Agar senga bir yigit men uchun dunyoda eng yaxshi qiz sensan deb qolsa, Unda men u yigitga xarakterim yomon der edim. Keyin men bordi u yigit hammasiga rozi bo'lsa-chi? o'sha yigitga aytki, Nima? Umidvor bo'laversinmi? umidvor bo'lish yaxshi-ku ya. Liya. Xo'sh, prichoska qarang. Hammaga yoqdi. Ertaga yangi mijoz olib kelaman. Yaxshi, yaxshi. Men ham xuddi Liyaniki singari o'zimga prichoska qilsam deyman. Siz buni unga yoqishiga aniq ishonasizmi? Ishonaman. Liya bunday prichoskani bir yigitga yoqarmanmi deb qilgan edi. Bilasizmi, u imtihonlar topshirmoqchi bo'lgan keksa professorni yuragini o'ziga rom qilmoqchi. Imtihon? Ha, bizning Liyamiz sirtqi institutda o'qiydi. Sizchi? Menmi? Yerga tegyapman. Tabriklayman.
bu yerga do'stay? Vaqting qalay? Odatdagidek. Bu yerda to'xtash mumkin emas. Menikiga bormaysanmi? O'zing bilasan. O'tira qol. Nimagadir bugun g'alatiroq ko'rinasiz. O'ylayapman. Masala yashyapsiz. Ha, Murakkab. juda. Yana ikki noma'lum son haqidadir. Bir son haqida. Unday bo'lsa yashash oson. Hamma vaqt emas. Nima uchun keldinglar? Naqshlastingiz kerak edi. Ha, madaniyat saroyigami? Yo'q, qurilishga. Aha. İştahaylar baland-yu. Bizning materialimiz chidamli va asl material. Ha, biroq siz ulardan to'la foydalanish imkoniyati bermayapsiz. Haliga qadar eski ko'star usulda ishlayapsiz. Shuning uchun eklar toshlar ham qimmatga tushyapti. Endi mashinalashtirmoqchimiz. Ha, bu gaplarni endi eshitayotganim yo'q. Georgiy Ratlevich! Yo'q, tezroq! Oy. Oy. Nima? Latidizmi? Ha. Aa! Oy. Oy. Hech qisi yo'q, o'tib ketadi. Noqula sakradim shekilli. Oy. Oy. Keraksiz joyga chiqish nima hojati bor? Nega endi bu yerda rosa ish to'yga ketadigan tuf topdim? Bu bizni qanoatlantirmaydi. Qanoatlantirmaydi emish. Qarang, axir qanday chiroyli tosh. Ha, tosh-ku chiroyli, ha. Oy. Ketdik. Shoshilish kerak. Sekinroq. Oy. Qanoatlantirmaydi. Ajoyib tosh, yaxshi tosh. Qanoatlantirmaydi emish. Nega indamaysiz? Tushunmayman. Bu yerda tosh to'la yotibdi, sizlar olmaysizlar. Unday emas. Bu toshlar bizni hech qanoatlantirmaydi. Botib qoldi. Botmay o'lsam. Siz o'tiravering, men o'zim yordamlashib beraman.
Of, yo'q, siz meni doyga chapladingiz. Sağ bo'ling. Rahmat. Shamollab qoldim shu yerda. Kameradan ham baloy qaraydigan bo'ldim. Siz uni Sevish kerak axir. Oltin kuzda issiq ellarga qushlar qilar vaqtincha parvoz. Oh azizim, qushlar kabi sen bahor chog'i qaytarmisan boz. İlk damdagi birinchi bo'sa, pok qalblarga solgan hayajon, faqat seni azizim bir umrga kutaman hamon. Еще не поздно, что без тебя мне в небе зорницы. Губы твои ведь вишневого цвета, вишни люблю я только девица. Может, прольется ливень весенний, может, не поздно, может, явиться. И без тебя я слыла на свете, дерзкой, влюбленной, смелой девицей. Qizginam, senga nima bo'ldi axir? Onangga ham aytmaysan. hech nima bo'lgani yo'q oyi. Shundaymi hali? Oyijon, men sizdan bir nimani so'ramoqchi edim. Bordi-yu, qizga bir kishi yoqsa, ko'pdan beri yoqsa, judayam yoqsa, lekin uning qaylig'i bo'lsa. Voy qizim, nimalar deyapsan? Sen xuddi otang singari juda yaxshi poksan. U sira yolg'on gapirmasdi. Nimaga unga ko'ngil qo'yding, yuragingdan yulib tashlamading? Men uning qaylig'i borligini bilmasdim. U bilgan-ku, nega o'zi aytmadi? Bunga yo'l qo'yish kerak emasdi. U meni sevishligimni bilmaydi. Mutlaqo sezmaydi ham. Sezmaydi-hammi? Erkaklar hamisha shunaqa sezmaydi. Seni otang ham hech qachon sezmagan edi. Men bo'lsam iztirob chekardim. Uning xotini sendan afzalmi? U judayam chiroyli oyi. Nima, sen xunukmisan? Sen juda go'zalsan. Senday kelinga erishsa har qanday ona mamnun bo'ladi. Uning ko'zi qayoqda ekan? Nega avvalroq seni sevmabdi? Sevmaganda oyi. Hozir ham sevmaydi. Sevmaydi? Seni sevmay bo'ladimi? Uni qaylig'i bor, seni sevmasligi kerak. Ha, lekin nazarimda qiz yaxshiga o'xshamaydi. Yaxshi emasmi? Shunday yaxshi odamni qaylig'i-ya? Oyijon, uning yaxshiligini qayerdan bilasiz? Qayoqdanmish? Sen sevgan odam yomon bo'ladimi? Yaxshi. U juda ham yaxshi odam. Shunday qilib, binoning sirtini bezash uchun naqshdor tufni 2-3 oydan keyin berishga va'da qilishyapti. Haqqasi rost. Demak, planni bajarmagani kutib o'tirayotganmiz-da. Ha. Qurilishning muddati yana ham orqaga cho'ziladi. Quruvchilarning bunday aybi yo'q. Loyihaga qimmatbaho bezaklarni kiritgansiz. Loyihani zakazchi qabul qilgan. Hayronman, ortiqcha gapning nima hojati bor a? Men tushunaman. Yana shunga e'tibor qilingki, sizning loyihangizcha arxitektura detallarini qo'lda ishlashimiz kerak bo'ladi. Bu ham ko'p vaqt oladi. Biz esa shu mahalgacha tufni o'zini ololmay qolamiz. Tuf bor. Tuf bor. O'zim ko'rdim. Toshxonada tog'da uyilib yotibdi. Bizga uy sirtini bezash uchun gulchin tuf kerak. U tog'dagi toshlar oddiy tosh. Gullikmi, gulsiz bunisini bilmayman. Lekin men oddiy toshdan sirti bezatilgan uyda jon deb turar edim. Voy, sen nimani farqiga borasan a? Nega sen aralashasan? Sening nima ishing bor? Nega ishim bo'lmas ekan? Axir bu uylarda biz yashaymiz-ku.
Odamlar uy bitishini poylayapti, sizlar bo'lsangiz ulchib tuf-tuf. Siz nimaga jim o'tiribsiz? Axir o'zingiz qimmatbaho bezakni olib tashlamoqchi edingiz-ku. Madolyon, razvedka, prizlarni ham nega uni to'g'risini aytmaysiz? Boshliqlarni xafa qilishdan qo'rqasizmi? Yashab o'tladi. Qo'ysangchi. Birga ketaylik. Sizda ishim bor. Xo'p bo'ladi. Majlisda nimalarni gapirishmaydi. Hammasini tez orada unutib yuborishadi. Qurgan uylaringiz bo'lsa bir umrga turaveradi. U qiz bo'lsa o'zi bo'lmaygur. Juldirvoqa. Ishni pachava qildi-ya, shartta bo'shatib yuborish kerak, vassalom. Bo'shatishni o'zi olmaydi-da, xotin. Ovozingni o'chir. Yonini olma. Muhazzinning mashinasimi? Ha? Muhazzinning tobi yo'q, qizim. Garajga ketaverar ekansiz, shuni aytib qo'ying dedi. Doktor, unga nima bo'pti? Hech nima. To'ygacha tuzalib ketadi. Men sizni olib borib qo'yaman. Rahmat qizim, meni uyim yaqin. Menga o'rtoq muhazzi kerak. Hushi betob yotibdi. Uni ko'rsam bo'ladimi? Marhamat. U kishi narigi xonada turadi. Sizga meni betobligimni aytishmadimi? Aytishdi, lekin sizga biror narsa kerak emasmikin deb keldim. Rahmat. O'tiring. Men bevaqt kasal bo'lib qoldim. Men sizni kasal qilib qo'ydim. Albatta, shamolatib qo'ydingiz, majlisda urib chiqdingiz, xullas o'z boshlig'ingizni rasvo qildingiz. Issiq sut bilan barjom ichish kerak. Kerak. Oyi, meni doyishdan davolaydi. Barjom bormi? Bor. Sutchi? Sut yo'q. Bo'lmasa hozir dorini olib beraman. Kerak emas, men qarang. Yaxshi, men albatta yetib qolaman. Esi joyidami o'zi? Ya, kechirasiz, sizga emas, kechirasiz. Aytaymi, aytmaymi. Voy, voy. Barjom qayerda? Shkafda. Basaramjon-ku. Yaqinda tartibga tushadi. Shofirning qo'llari qaltiramasligi kerak. Ha, albatta. Ko'ryapsanmi? Mashina bo'sh. U ichkarida. Bu birinchi marta emas. Uni o'zi shunaqa rasvo. Meni erimni ham boshini aylantirmoqchi bo'lgandi. Bilmadim. Hamisha hammadan keyin bilib qolamiz. U sizning gulingizni majlisda rosa do'paslar. Rostdanmi? Gulgin o'zidan so'rang, aytib beradi. Hozir uning betobligini bilib qolib davolayapti. Bu juda hiyla bilan topilgan yo'l. Nega buncha to'yni cho'zib yubordinglar? Yangi uyni bitishini kutyapmiz. Bir xonada yashab olmaylik-ku. To'g'ri, uy masalasi muhim, ammo sizlarni tezroq unashtirib qo'yish kerak. Men ham shunday deb o'ylayman.
O'ylashga nima hojat jonginam? Kechqurun men oldimga keling azizim, gaplashib olamiz. Hozir shoshilib turibman. Komission magazindan telefon qilishdi. Ajoyib Xitoy xalati bor emish. Ko'rsang ko'zing o'ynab ketadi. imtihonlaringiz qachon? 3 oydan keyin. Keling, men sizni imtihon qilib ko'ray. Voy, yo'q, kerak emas. Nega cho'chibdingiz? Axir men sizga baho qo'ymayman-ku. Sizdan qo'rqaman. Mendan? Ha. Mendan qo'rqadigan tanho kishi siz ekansiz. Unday bo'lsa albatta imtihon qilib ko'raman. Oh, Tamara, juda yaxshi bo'ldi. Hozir Liyadan seni olib kelsin deb iltimos qilib turgan. Senga nima bo'ldi o'zi? Hech qisi yo'q, shamollabman. Nima uchun men hammadan keyin bilishim kerak? Tashlanma. Hozir Liya menga issiq sut bilan yaxshilab barrom ichirdi. Borishim? Sen trahid bilan og'ribsanmi? Shamollaganda shunday qilishadi. Hali shunaqa deng. Issig'ing baland. Munchadim. Umuman kamroq gapirishing kerak, tushundingmi? Men ketdim. Mashina kerak emasmi? Agar kerak bo'lsa, garajga telefon qilamiz. Qo'pol gapirib uni xafa qilding. Hozir chiqib uni yupat. Ayt, ketaversin. Yaxshi. Mashina kerak bo'lmaydi. Yaxshi, yaxshi. Liya, sutga necha pul to'ladingiz? Bir so'm 70 teng. Shishasiga 1 so'm 20 tiyin. Men sizga mana 10 so'm beryapman. Yetadimi? Yorgi, men uni yupatdim. Endi xursanddirsan? Men yangi uyimizga tezroq kirib olishga shunday oshqiyapmanki. Taxmon tagiga chiroyli divan qo'yamiz. Xuddi uni yonida tumbuchkada telefon turadi. Istaymanki hamma bilsin, men talantli arxitektor Georgiy Iraklich Muhazzinning xotini bo'laman. Tamara. Ha. Bilasanmi, Georgiy? Keyin Fotiha qildirib qo'yamiz. Sen meni barmog'imga Fotiha vaqtida uzuk taqasan. Nimalar deyapsan? Bizning davrimizda kim uzuk taqardi? Taqishadi. Androz Vladimirovich, bu bo'lsa, ko'zing tushmaganmidi? Mana bu barmoqchamga uzuk taqib qo'yishingni istayman. Mana ajoyib uzuk. Juda nafis, judayam. Unga bo'lsa, mana bunisini juda g'alati sovg'a bo'ladi. Aytingchi, Liya Chilidze shu yerda turadimi? Ana o'zi. Salom Liya. Aytib qo'ymoqchi edim, men ertaga ishga chiqaman. Keling, marhamat. Voy. Bolam, senga nima qildi? Bu kishi Georgiy Iraklich Muhazzi. Qani ichkariga marhamat. Rahmat, men yo'l-yo'lakay kirdim. Xalaqit bering. Yo'q, biz ham ishni tamomladik. Safar bo'lsa ham mehmon kelsa juda xursand bo'lamiz. Yaqinda sizlarni ham yangi uyga ko'chiramiz. Biz o'zimizning bu uyimizga juda ham ko'nikib ketganmiz. Hechqisi yo'q, oyi. Yangi uyga o'rganib qolasiz. Yoshlarga hamma narsa oson. Marhamat qilib aytingchi. Bizni ham yangi uyga ko'chirishadimi? Bu Velikoni onasi. Uni taniyman. Ishqibos futbolchi. U betob yotibdi. Rostona. Ha? Kirib ko'rsam mumkinmi? Marhamat. Veliko bolam, senga mehmon olib keldim. Assalomu alaykum. Xo'sh, senga nima bo'ldi? Futbolchining kasal bo'lishi yaramaydi, ha? Allaqachon tuzalganman, oyim qo'ymayaptilar. Oyim qo'ymayaptilar. Xo'sh, seni oting nima? Isha. Qat'iy qaror qildim. Sirtqi bezak hisobiga xonalar ichini jihozlaymiz. Hozircha men boshliqman, demak men hal qilaman. Siz emas azizim. Yana urishyaptimi? Ertalabdan beri bahslashadi. Mana, siz aytganingizdek chizib keldim. Xo'sh, qani ko'rsatchi. Juda soz.
Xonalarning joylanishi durust, ma'qul. Manaviy unday emas. Devorlarni qarilik unchalik bo'lmabdi. Bu yerga kapital devor talab qilinadi. Nima? Konstruksiya shuni talab qiladi, qizgina. Loyihani ministr tasdiqlagan, men hech qanday o'zgarish kirita olmayman. Ha. Georgiydan xavotirdaman. Ish zakazchiga ministerstoga borib hal bo'ladiganga o'xshaydi. Gap tamom, vassalom. Ministr yo'q. Ish vaqtida qayoqda yuribdi u? Ministr sizga hisob berib o'tirmaydi. Har qalay ehtimol ichkaridadir. Qanaqa qizsiz? Sizga ministr yo'q dedim-ku. Men bandman. Qarang-a, bandmish. Voy, kechiring meni. Salom. Kim u? Bizning ministrimiz. Ha, ministr deng. Kechirasiz, bu kishi ministr emasmi? Bu kishimi? Yo'q. Kimdan yurasan? Menmi? Ministr. Ministrni? Ha. Seni oting nima, a? Sergo, senikichi? Liya, ba'zilari zirabcha deyishadi. Zirabcha? Ha, meni garajda shunaqa deb atashadi. Judayam qiziq. Ministerda biror ishing bormidi? Ha, lekin sekretar yo'q, ichkariga kiritmayapti. O'zim bilaman, ichkarida o'tiribdi u. Sekretarlarni sirab qo'yadi. Yur, men seni kiritib qo'yaman. Rostdanmi? Urinib ko'raman. Yurchi. O'zim ham bilardim. Shakarga hamma vaqt yordamlashadi. Mumkinmi? Albatta. Rahmat. Rostdan ministr yo'q. Nima o'tdi? Kutamiz. Kutamiz. O'tir. Qani gapirchi, ministerda nima ishing bor-da? Sen Почтовый ko'chasini bilasanmi? Ha, bilaman. U yerda bizning uyimiz qurilyapti. Ha, qurilyapti. Lekin qanday? 3 yildan beri sira tamomlasha olmaydi. Stullar, naqsh tortdi, toqiravoqlar. Toqiravoq nimaligini bilasanmi? Ustun qoshi, tushundingmi? Ha, bilaman. Qurilish boshlig'imizning tushiga esa ana shu toqiravoqlar kiradigan bo'lib qopti. Seni ministring bo'lsa hech narsani surishtirmay loyihaga qo'l qo'yib yuborgan. Ishchilar bilan, Почтовый ko'cha turuvchilar bilan gaplashganda edi. Ha, juda to'g'ri. Ishchilar bilan gaplashib turish chakki bo'lmas. Lekin u juda bandda. Nima, bu muhim ish emasmi? Men shu haqda unga gapirmoqchiman. Sen qanday deb o'ylaysan? Bo'ladimi? Menimcha bo'ladi. Ehtimol gapirishga arzimas. Nega? Gapiraver. Qo'rqaman. Hayotimda biron marta ministrga gaplashgan emasman. O'zi qalay? Tuzuk odammi? Menimcha tuzuk. Sen bizning uylarimiz haqidagi ishlarni qayerdan bilasan? Menmi? Men bosh arxitektorning shofyoriman. Xo'sh, u qanday odam? Tuzukmi o'zi? Menimcha durust. Ammo qurilish byrosining boshlig'i Andrey Vladimirovich juda bemaza odam. U Georgiyni ishdan bo'shatmoqchi. Kimni? Bosh arxitektorni. Chunki u iqtisod qilishga erishmoqchi. Xonalarni yaxshi jihozlamoqchi. Tushundingmi? Shunday-da. Почтовый ko'chasidagi qurilish ishchilari va arxitektorlarini ertaga ertalab soat 10 ga meni huzurimga majlisga chaqirtiring. Hoy qiz. Bu yoqqa kelingchi. O'tiring. Ortiq bekinmachoq o'ynamaylik. Men o'sha siz aytgan ministrman, birovni chaqib olmayman. Voy, men nimalar deb aljiradim. Hech qisi yo'q. Hammasi to'g'ri. Mana buni arxitektoringizga topshiring. Men uni ertaga majlisga tayyorlik ko'rib kelishni xohlardim.
Tushunarlikmi? Tushunarli. Zirabcha. O'zim ham sizni taxminlar shunday deb o'ylavdim. Georgiy. Sen yolg'izmiding? Azizim, seni shunday sog'indimki. Liya. Liya. Bugun juda ham ochilib ketibsan. Men seniga bormoqchi bo'lib turgandim. Yur aylanib kelamiz. Hozir vaqt emas. Men Georgini izlab yuribman. Georgini? Unga mana bu xat bor. Qanaqa xat ekan? Shoshilinch. U qaylig'ini uyda emish. Bir o'zim borgim kelmay turibdi. Unday bo'lsa yur birga boramiz. Rostdanmi? Aha. Liya? Georgiy gaplashishim mumkinmi? Hozirni vaqti yo'q jonginam. 1 minutga xolos. Zarur ishmi? Men unga xat topshirishim kerak. Xat? Liya. Voy, sizga xat ministrdan. Ministrdan? Juda yaxshi. Qani endi ichkariga kiramiz. Yo, rahmat, men shoshib turibman. Yo, men sizni hech qayerga yubormayman. Bu kishini tanasalaring kerak. Ha, baxtiyormiz. Bu kishi havomizda bir ishlab chiqqan. Marhamat. Do'stligimiz uchun ichamiz. Liya. Axir biz do'stmiz. Ruxsat etinglar, sizlarga qo'shilay. Marhamat. Voy, men hech qachon vino ichmovdim. Bu qadahni albatta ichish. Ha, ichish kerak. Voy, Yo, ich. Albatta birinchi qadahni ichish kerak. Oxirigacha. Ha, shunday. Voy. Men mast bo'lib qoldim. Shayton qizi. Qani, yurchi, ayting. Yo'q. Yo'q. Ziqqan. Qop kel. Fotihani e'lon qilish kerak. Улетают в дальний край, птицы в тусклом свете дня. Неужели навсегда ты уходишь от меня? G'animatdir hali ham fursat. Sensiz dunyo menga qorong'u. Turnalardek parvoz etsam ham sen qalbimda qolursan mangu. Снова роза расцветет.
iltimos qilaman, ketmang. Georgiy, senga nima bo'ldi? Degan, yig'layapsanmi? Nari tur. Mastsan-ku. Rolni ber. Qiziq ish bo'ldi-yu. Men ahmoq bo'lib 1 soatdan bir kutib o'tiribman. Bu kishi bo'lsa vino ichib konsert berdilar. Tag'in 2-klass shofyor. Uyat. Nega yig'laysan axir? Tentak. To'g'ri aytasan, shunday ham tentakman. Ichkariga kirmasligim kerak edi. Shu qilmishimda o'zim pushayman. Kechirasiz, o'z mashinamda bo'ylab. O da sizin mashinangiz. Yaqini? Buni o'nda men ishlayapman. Nima u, kasalib qoldi? Yo'q, otpuska yetishib ketdi. Otpuskaga? Nega menga hech narsa demadi? Biror yoqqa ketganga o'xshaydi. Siz Liyani yaxshi bilmas ekansiz. Qanday ajoyib qiz. Agar u meni shunday sevganda, uni orqasidan naq oygacha piyoda borardi. Biz go'zallik tarafdorimiz. Aholi yashaydigan uylar ham chiroyli, ham qulay bo'lishi kerak. Kishilarimiz yaxshi uylarda turishga muhtoj. Fikringizga men to'la qo'shilaman. Mana, o'zgartirishning tayyor loyihasi bor. Lekin o'rtoq muhaddis, siz o'zingizga hisob bermayapsiz. Loyihani buzayotganingiz haqida gapirib o'tirmayman. Qayta hisoblab o'zgartirib chiqish, bu yana qo'shimcha mablag', vaqt talab qiladi axir. Xo'sh, bunga nima deysiz? Bilasizki emas, Andrey Vladimirovich. Qayta hisoblaymiz, o'zgartiramiz. Zakazchilar sifatida biz bunga rozimiz. Ha, unday bo'lsa, o'zlaring bilasizlar. Georgiy, to'g'risida hech gap yo'qmi? Hech gap. Dom daraksiz.
Salom, Georgiy. Ha, senmisan? Nima bola, sen boshqani kutib turganmiding? Yo'q, men hech kimni kutayotganim yo'q. Georgiy bo'ldi, qovog'ingni och. Nima uchun telefon qoqmaysan? Nega o'zing kelmaysan? Bu juda kulgili. Yo'q, bu kulgili emas. Men senga tushunmayapman. Men esa senga juda yaxshi tushundim. Tamara, sen menga har qanday erkak orzu qiladigan ajoyib qiz bo'lib ko'ringan eding. Chiroyli, nozik, xuddi bolalarday ishonuvchan, pok. Lekin sen unday emas ekansan. Nimalar deyapsan, Georg? Nima to'g'rida gapirayotganimni o'zing yaxshi bilasan. Sen meni hech qachon sevmagansan. Mendan senga nima kerakligini men endi yaxshi tushunib oldim. Nimalar deyapsan? Nimalar deyapsan, Georg? Yig'lab nima qilasan, Tamara? Senga ko'proq kulki yarashadi. Axir sen hozirgina xandon otib kulayotganding-ku. Qachon? Yaqindagina, sohilda. Ehtimol u hozir ham pastda seni uyga kuzatib qo'ygani kutib turgandir. Nimani kutyapsan? Chop, oldiga bor, meni qanday qilib laqillatganingni unga gapirib ber. Ikkovingizga mazza qilib kulgani bahona topiladi. Senga loyihani o'zgartir deb aytmabmidim? Sen bo'lsang, mumkin emas, zamona shunaqa, asrlar deding. Mana sensiz bitirishdim. Ana qaragin. Axir bu bo'lsa, hali shu gapni qaytaravergandan Bu. Ha. Uyda xonalar kam, juda kam. Faqat birgina uy qoldi. Sevlaziga berish kerak. O'zi beva, 4 ta bolasi bor, yerto'lada turishadi. Bu to'g'ri-ku, lekin sizni shofyoringizdan ham xafa qilmasak deyman. Uy qurilishimizni ko'ngliga yaqin olib, rosa yelib yugurdi. Kelgusi safarolar oz vaqt qoldi-ku. Ha. Afsuski boshqa ilojimiz yo'q. Ammo unga ayting, kelgusi safar yangi binodan albatta uy beramiz. Meni nomimdan xuddi shunday deb ayting, tushunarlikmi? Ro'yxatdan o'chiring. Vaqtang salom. Salom. Topshirdingmi? Ha, berish oldim. Juda yaxshi. Men seni qidirib yurgandim. Odamlar yangi uyga ko'chishyapti. Darrov? Aha. Men-chi? Qani yur borib bilamiz. Yur. Ko'rdingmi qanday chataloq bo'lgan? Axir sen hammadan ko'proq ovora bo'lganding. Bu vijdonan emas. Sen meni rashk qilyapti deb o'ylama. Bu ishni u qildi. U seni ro'yxatdan o'chirib tashladi. Nima? Bu ochiqdan ochiq tanqid uchun o'ch olish. Mana sen bo'lsang, uni deb ministr oldiga borib yuribsan. Tashvish tortding. Men seni o'rningda bo'lsam, unga ikki og'iz shirin gap aytardim. Aytdim ana. Ey azizim Liya, birinchi prichoskani senga qilaman. Shunday boplaymanki, ko'rganlar qoyil qolsin. Rahmat Sandrom aka, tabriklayman. Kelibdir. Ana, Liya. Tabriklasang bo'ladi. Tabriklayman. Nima bo'ldi? Niye? Baxt keltiradi. Baxt keltiradi. Ha, bizga baxt keltiradi, Liya.